Срочный mana bu krossovkani 119 dollardan заказ bersanglar bo'ladi. Uni 200 dollarga ham yaqinda olib bergan edik уже. 45,5 gacha размер lar bor. Man xaridorlarga buni narx aytolmayman. 49 mingdan. 49 mingdan qoyilmisiz? Donaga olmoqchi bo'lsangiz, 75 ming so'mdan. Agar оптом ga olmoqchi bo'lsangiz, 49 ming so'mdan. Bu krossovkani chiroyliligini qarang, подошва bilan синий bir-biriga juda mos tushgan. Подошва ni gullarini yerda ko'rib qo'yasiz. Baquvvat poliuretan подошва. Hozir men sizga oyoqda turishini ko'rsatib beraman. Oyoqda ham juda chiroyli turadi. Havo o'tkazuvchan va dizayniga keladigan bo'lsak, millionda beradi. Trikoga, pol klassikaga kiysa yarashaveradi. Umuman olganda kundalik hayot uchun eng zo'r variant. Falakshoya sifat va narxlarda har doim xaridorlarda o'ylaydi. Pastda raqamlar bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.